aka nima qilyapti bu yerda? Men oladigan qizning akasi mana shu yerda ishlar ekan. Ho? Nima deysa shu, birovuz gaplashib chiqay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, xizmat. Qanchadan bular? Har xil, o'ziga qara. Yaxshi joy chiqsa beraverasiz-da. Aytmoqchiman, bu ham birovniki. Siz vaqtincha ushlab turibsiz-da, joy chiqsa beraverasiz-da. Ha, yo'q, beraveramiz, beraveramiz. Qale, zo'rmi? Yo'q, menga emas, sizga yoqish kerak-ku bu narsalar. Ya, sizning fikringiz ham muhim. Bekorga aytmaydiki, sotuvchi rozi, hamma rozi. Yigitchilik qurusin, ustlarim kir. Mana shu kir mashinangizni bering menga. Olavering, mana qarshiligim yo'q, bemalol. Pul qachon beriladi? Pulini kelasi oydan to'laysiz, 12 oyga bo'lib-bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Rahmat. Ishoning, mana shu kir mashinangiz shunaqangi darajada baxtli bo'lib ketadi. Olib ketaveraymi? Yo'q, o'zimiz olib borib beramiz, aka, siz bemalol boravering. Rahmat, rahmat. Bo'pti. Xayrlashib olinglar, xo'p. Kutamiz, o'tinglar. G'alati odam ekan-chi. Bo'ldi, singlisini beradigan. Qani? Mana 300 ming so'mlik voucher berdi menga. Buni hammaga beryapti-ku. Mana hozir ro'za oyi, ishonch do'konlarida aksiya bo'lyapti. Mahsulot olasiz, o'shaning summasiga qarab 300 minggacha voucher beradi. Keyin bunga produkt olasiz, mayda-chuyda olasiz. Ha, singlisi nima bo'ldi, singlisi? Sekin-sekinda birinchi kir moshin ketirib beradi, keyin singlisini olib kelib beradi. Sekin-sekin.